Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun Andijon viloyati Jahon bozoridan спальный garniturdan video обзор imizni qilib beramiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, подписка tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Kim qaydan kuzatyapti, kommentariyaga o'z fikringlarni qoldiringlar. Usta akamiz bilan videolarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalom. Assalomu alaykum. Zimis aka, yaxshimisiz? Ha, usta aka, buni ishlari qanaqa, доставка si qanaqa, narxlari Xo'p, qanaqa? Xudo xohlasa, birinchi bo'lib narxidan boshlaymiz. Narxi vodiy bo'ylab 550 dollardan chiqaramiz. Xo'p, model nomi Opel model. Xo'p, спальник idan boshlasak, matrasini o'zi 220 ga 170 bo'ladi. Matrasimiz. Taylari mexanizmli. Ikkinchi shkaf sifatida foydalansa bo'laveradi. Ketadi. Xudo xohlasa, hamma yo'g'i мощный, ko'tarib turishlariga javob. Кромка lari Tashlab yubormaydi. Кромка lari. Matraslariga kelsak, 1 yil garantiyasi bor. Lekin agarda yo'q, 3 yil garantiyali desa, matraslarni alishtirib beriladi. Unisi kelishilgan holda. Gap yo'q. Xo'p, kallalari ham ancha mustahkam ishlangan, qimirlamaydi. Mayllari ham мочалка da ishlangan, yumshoq, bu yerlari ham. Shkafiga kelsak, shkaflarimiz 220 ga 215, 230 joyga tushadi. Xo'p, eshiklikda Ko'rishilamiz. Hurmatli kupeli varianti. O'rtalari полка. O'rtalarida seyflari bor. Ha. Полка larni ko'rishilamiz. Juda go'zal holatda. Tagida tortmalari bor. Xaridorlari bor ekan. Qo'lga chiqib qolmaydi, xudo xohlasa. Trimosiga kelsak, trimo ham ancha необычный ishlangan, просто joyimiz torligiga yaxshi ko'rinmayapti. Akril laminatda ishlangan. Tortmalari bor. Xudo xohlasa. Ручка lari bor ekan. Eshigiga kelsak, vakuumli eshiklari ham, shanillari ham. Стульчик i bor. Ikkita tumbasi, отдельный отдельный. Qora joylari, salafanlari bor mana. Akril material qora joylari. Xo'p, usta aka, nomerlari Xo'p, aytasiz. 77lik 001 001 73 66. 73 66. Voha bo'ylab agar nima bo'ladigan bo'lsa, vohalarga kelishilgan holatda bo'ladi yo'l kirasi. Bor, imkoniyat. Vodiy bo'ylab установка lar ichida 550 dollardan chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Xo'p, rahmat, kam bo'lmang. Usta akamizni nomerlarini pastda qoldiramiz. Telegramdan yozib, telefon qilishinglar mumkin. Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor, imolar bor. Bor deyapti usta akamiz. Qolgan ma'lumotlarni usta akamizdan olishinglar mumkin. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.